Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda buxorolik qizlarning avtomashina oldiga tushib olib, erkaklarning shahvoniy hislarini uyg'otadigan raqslari ijro etgan videolar tarqaldi. Holat Buxoro shahridagi ko'chalardan birida suratga olingan bo'lib, huquq-tartibot idoralari zudlik bilan bu qizlarni topishga kirishdi. Ma'lum bo'lishicha, raqqosa qizlardan biri andijonlik bo'lib chiqdi. Instagramda, shu TikTokda qizlarni ko'rib, shu mana o'ynamoqchi bo'lib shu video qo'ygandim, qilgan ishimdan pushaymonman. Bunaqa birovga maslahat bermayman. Qiliqlardan ko'rinib turibdiki, bu qizlar xalq tilida ko'cha ko'rgan qizlar. O'rganishlar davomida bu o'z tasdig'ini topdi. Andijonlik raqqosa o'zida AIDS infeksiyasi borligini bila turib, jinsiy yo'l bilan uni o'zga kimsalarga qasddan yuqtirib yurgan. 2018 yil shu AIDS kasalligi bilan kasallanib, ro'yxatga olinganman. Andijondan shu Buxoroga kelishimdan maqsad bu yerda hech kim tanimaydi, Andijonda kasal bo'lganman, bu yerda yashagim kelmadi. Ota-onam yo'qligi sababli o'zim pul topish yo'lida shunaqa hayotga o'rganib qolib, jinsiy aloqa qildim ko'pchilik bilan. Kasalligimni hech kimga aytmadim. Men o'ylaganman, doim shunday o'tadi, yaxshi hayotim, pulim bor, boshqa bo'lib o'tadi deb o'ylaganman. Bu yo'qni o'ylamaganman. Qiyinchiliklarim har bitta sabab ushlanaman. Hech kimga maslahat bermayman bundan qilishdi. Qiyin ekan, birovlar oilasini buzib, bilmadim mandim, nechta odam nima bo'lib ketdi. Andijon viloyati Marqamat tumanidan bo'lgan ushbu fuqaroga 2018 yilning may oyida OIV kasalligi aniqlanib, Andijon viloyati OIV markazi shifokorlari tomonidan mazkur kasallikni tarqatmaslik bo'yicha qonunchilikda belgilangan tartibda ogohlantirilgan bo'lishiga qaramasdan, joriy yilning mart oyi boshlarida Buxoro viloyati Romitan tumani hududida jami 3 nafar shaxslar bilan jinsiy aloqada bo'lib, ularga OIV kasalligi bilan og'irganligi haqida ma'lum qilmasdan mazkur fuqarolarni ham OIV kasalligi yuqtirish xavfi ostida qoldirganligi sababli ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 113 moddasi 4 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hamda dastlabki tergov jarayonida ayblanuvchi tariqasida ishda ishtirok etishga jalb qilinib unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan. Xalqimizda sayyoh yurgan tayoq yeydi degan naql bejizga keltirilmagan, yoshgina umrini ko'chada orttirgan bedavo kasalligi bilan xazon qilgan yetmaganidek, iymonni yo'qotgan bu qiz bedavo dardni boshqa sog'lom kimsalarga ham qasddan yuqtirib nimaga erishmoqchi bo'lgani o'zigagina ayon. Ammo bir lahzalik kayfu safona deb oxirini o'ylamagan yoshgina yigitlarning taqdiri endi nima bo'ladi? E'tibor bering. Qiz o'z o'ljasini aynan 18-22 yoshlar oralig'idagi hali hayot zavqiga to'yib ulgurmagan yoshlar orasidan tanlagan. Ogoh bo'ling. Farzandingiz kim bilan nima ishlar qilib yurganiga aslo befarq bo'lmang. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.